Assalomu alaykum. Hafta mobaynida ro'y berayotgan voqea xabar. Yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan efirda haftanoma tahliliy axborot dasturi studiyada Mahliyo Sabirova. Sir emas, prezident Shavkat Mirziyoyev davlat rahbarligiga saylanganidan boshlab mamlakat aholisining kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash, ularni turar joy bilan ta'minlash, ular uchun qulay va zamonaviy yashash sharoitlarini barpo etish masalasiga jiddiy e'tibor bera boshladi. So'zimizning amaldagi ifodasini galdagi lavhamiz orqali ko'rishingiz mumkin. Davlatimiz rahbarining aholining kam ta'minlangan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi qaroriga muvofiq To'rtko'l tumanida istiqomat qiluvchi 5 oilaga namunaviy uy-joy topshirildi. Tantanavor tadbirni tuman hokimi Yangiboy Bobojonov ochib berdi hamda yurtimizda bo'layotgan islohotlar haqida to'xtalib o'tdi. Aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashning kuchaytirish, jamiyatda o'zaro hamjihatlik, mehr-oqibat, bag'rikenglik va xayr-saxovat muhitini yanada mustahkamlash maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Mazkur jarayonda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi ham faol ishtirok qilib kelmoqda. Keyinchalik tumandagi mutasaddi tashkilot rahbarlarining har biri so'zga chiqib, bu ezgu ishlar asoschisi bo'lmish yurtboshimizga rahmatlar keltirishdi. Yaratilayotgan imkoniyatlar, shart-sharoitlardan xursand oilalar ko'zlarida yosh bilan minnatdorchilik bildirishdi. 2017-yilgi manzilli dasturga kiritilgan Toshkent mahalla fuqaro yig'ini yashovchisi Abu Bakirova Nigoraxonni yangi uy-joy bilan muborakbod qilamiz. Gidros qarsaklaringiz sizlar. Nigoraxon, yangi uy-joylar muborak bo'lsin. Karnay surnay sadolari ostida yangi uylarga qutlug' qadam bilan kirib borishdi. Xonadonlarning barchasi jihozlangan, eng so'nggi zamonaviy maishiy texnikalar bilan ta'minlangan va ayni damda davlatimiz rahbarining nutqidan parcha keltirish joiz. Insonlarning dardu tashvishlarini o'ylab yashash odamilikning eng oliy mezonidir. 27-iyun ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan To'rtko'l tuman hokimi va shu hududda yashab faoliyat olib borayotgan jurnalist hamda muxbirlar ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan tuman hokimligi kasb egalarini munosib taqdirladi. Tuman televideniyasi hamda tuman tahririyati sohasining asoschilari qolaversa, hozirda faoliyat ko'rsatib kelayotgan ijodkorlar ishtirokidagi fayzli davra suhbati davomida bayram tabrigi hamda yaxshi niyatlar bildirildi. Tuman hokimi Yangiboy Bobojonov bir guruh ushbu sohada samarali mehnat qilgan, shuning barobarida hozirda mehnat qilib kelayotgan qalamkashlarni kasb bayramlari bilan tabrikladi hamda tumandagi bo'layotgan yangiliklarni yoritishdagi mehnatni qadrlashini va kuch birlikda ekanini aytib o'tdi. Hukumatimiz rahbarining rahnamoligida aholi bilan doimiy muloqot qilish, shuningdek, fuqarolarning qiynayotgan muammolariga yechim topish maqsadida joylarda soha vakillari tomonidan sayyor qabullar tashkil qilinmoqda. Ibn Sino mahallasi Ibn Sino ko'chasida yashovchi Maryam Karimova 4 oydirki gaz ta'minoti bilan bog'liq bo'lgan to'lov masalasida muammoga duch kelgan edi. Kuni kecha esa uni qiynab kelayotgan muammo o'z yechimini topdi. Sababi O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi direktorining sayyor qabulida yechimini kutayotgan ushbu masala hal etildi. Men bugun majburiy ijro byuro idorasidan keldim. Bu yerda O'zbekiston Respublikasi majburiy ijro byurosining raisi Bahrom Bahromovichni oldiga murojaat qilib keldim. Gaz masalasi bo'yicha to'langan pul to'lanmagan edi. Mana shu sayyor qabulga qabul qilganlaringiz uchun rahmat. Mana shu yerning o'zida murojaatim hal bo'ldi. Rahmat aytaman hammangizga. Majburiy ijro byuro direktori Botir Qudrat Xo'jayev hamda Xalq qabulxonasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'limi boshlig'i Halimboy Xalilov fuqarolar bilan individual tarzda o'tkazgan qabullari davomida asosan aliment hamda kommunal xizmatlardagi to'lov bilan bog'liq masalalar yuzasidan murojaatlar tinglandi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning topshiriqlariga asosan butun respublika bo'yicha sayyor qabullar bo'lib o'tmoqda. Xususan bugun majburiy ijro byurosida To'rtko'l tuman bo'limi binosida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi majburiy ijro byurosi direktori Botir Bahromovich Qudrat Xo'jayevning Qoraqalpog'iston Respublikasining Janubiy Respublikasi aholisi, ya'ni Beruniy To'rtko'l tuman aholisi uchun sayyor qabuli bo'lmoqda.
bundan ko'zlangan asosiy maqsad xalq bilan samarali to'g'ridan-to'g'ri muloqotni o'rnatish hisoblanadi. Hozirgi vaqtga kelib, hozirga qadar bir qator fuqarolardan murojaatlar kelib tushdi. Murojaatlar asosan sud hujjatlarini ijro etish, energiya resurslari hamda aliment nafaqalarini undirish bilan bog'liq. Mutasaddilarning aholi bilan ochiq muloqoti muammosiga qonun doirasida yechim topishi farovon hayotga yo'l demakdir. Tumanda sport sevar yoshlar juda ko'p. Ulardan biri O'tdan Matrizayevdir. Bir necha bor O'zbekiston chempioni bo'lgan bu iste'dod egasi 13-16 iyun kunlari Qozog'iston Respublikasi Uralskiy viloyati Chingirlov tumanida o'tkazilgan 27-chi xalqaro turnirda oliy o'rin sohibi bo'ldi. O'zbekiston bayrog'ini munosib ravishda ko'klarga ko'targan chempionni To'rtko'l tuman hokimi yutuqlari bilan qutladi. Mashg'ulot jarayonlari hamda musobaqa mobaynida bo'lgan taassurotlari haqida yig'ilganlarga so'zlab berdi. Tuman faxri deya e'tirof etilib kelinayotgan O'tdan endi O'zbekiston faxri hamdir. Kuni kecha To'rtko'l tuman hokimligida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unga ko'ra, O'zbekiston yoshlar ittifoqi To'rtko'l tuman kengashi raisi vazifasini bajarib kelayotgan Dilshod Yoqubov rasman rais qilib tayinlandi. Mavzu tafsilotlari muxbirimiz Nilufar Atabayeva lavhasida. To'rtko'l tuman hokimligida navbatdagi kengash yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishdan asosiy maqsad O'zbekiston yoshlar ittifoqi To'rtko'l tuman kengashiga rais tayinlash. Kengash yig'ilishini tuman hokimi ochib berdi va o'z nutqi davomida yoshlarning yurt ravnaqidagi roli yuqori ekanligini ta'kidladi. Siz yoshlarimizning birdan-bir yillik tashkilotning samaradorligini oshirish, balki barchamizning vazifamiz deb bo'laman. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, barchangizning o'qish va ishlaringizda ulkan zafarlar tilayman. Shundan keyin O'zbekiston yoshlar ittifoqi Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi raisi Obod Daniyarov so'zga chiqib, tuman kengashi faoliyati haqida to'xtaldi. Ushbu mas'uliyatli lavozimga Dilshod Yoqubov nomzodi ko'rsatildi va bir ovozdan tayinlandi. O'ziga bildirilgan ishonchni oqlashga, yoshlar bilan ishlashish davomida bor bilimini, kuch-g'ayratini ishga solishga astoydil harakat qilishini aytib o'tdi. Kun tartibida ko'rsatilgan barcha masalalar nihoyasiga yetgach, kengash yig'ilishi o'z yakunini topdi. Hududdagi huquqbuzarlik, qoidabuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish maqsadida ko'plab islohotlar amalga oshirilmoqda. Ichki ishlar organlari xodimlari samarali faoliyat olib borishlari uchun rag'batlantirilib, ularga xizmatlari davomida kerak bo'ladigan velotransport vositalari topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 24-dekabrdagi jamoat tartibini saqlash samaradorligini yanada oshirish to'g'risidagi 40-75 sonli qaroriga asosan qator dasturlar amalga oshirilmoqda. Ana shu kabi tashkiliy ishlardan biri bu profilaktika inspektori yordamchilariga sovg'a topshirish bo'ldi. Turtul tuman profilaktika inspektorlari hamda ularning jamoat tartibini saqlash yordamchilariga rag'batlantirishlar, moddiy, ma'naviy rag'batlantirishlar berildi. Shu fursatdan foydalanib O'zbekiston Respublikasi prezidentiga Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani rahbariyatiga ushbu rag'batlantirishlarni tashkillashtirib, imkoniyat yaratib berayotganligi uchun minnatdorchilik bildiraman. Kelgusida tuman hududida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish yuzasidan chin ko'ngildan sadoqat bilan xizmat qilishga va'da beraman. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik Shavkat Mavlonov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri polkovnik Aytboy Temirxonov qolaversa, tumandagi sektor rahbarlari ishtirokidagi tadbir jarayonida profilaktika inspektori yordamchilarining bir nafariga skuter, 10 nafariga velosiped, olis qishloq hududida xizmat vazifasini o'tovchilar uchun 4 ot topshirildi. Bundan tashqari, badiiy kitoblar ham hadya etildi. Xabaringiz bor, muhtaram prezidentimizning tashabbusi bilan mamlakatimizda ichki va tashqi turizmni jadal rivojlantirish borasida qator islohotlar olib borilmoqda. Ma'lumki, Xorazm sayyohlar oqimi to'xtamaydigan yirik maskanlardan biridir. Galdagi lavhamiz uzoq yillik tarixga ega qadim Xivadan tayyorlangan. Turizmni rivojlantirishning asosiy tamoyillaridan biri bu turistlar xavfsizligini ta'minlash ekanligini e'tiborga olgan holda prezidentimizning 2017 yil oktyabr oyidagi viloyatimizga tashrifi davomida mamlakatga tashrif buyurayotgan turistlarning xavfsizligini ta'minlash borasida ichki ishlar organlari tizimida maxsus tuzilma faoliyatini tashkil etish taklif etilgan edi. Shunga asosan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 23 noyabrdagi 939 sonli qaroriga muvofiq Respublikamizning Buxoro, Samarqand, Xorazm va Qashqadaryo viloyatlari ichki ishlar boshqarmalari tizimida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari faoliyati tashkil etildi.
And we are here in Xiva as tourists. Biz Xiva shahriga sayohat qilish uchun keldik. Bu shahar juda ham hayratlanarli va qiziqarli. Asosan qadimiy obidalar juda ajoyib. Sayohatimiz davomida o'z pulimizni o'zbek so'miga almashtirishda yordam so'rab, turist polis xodimlariga murojaat qildik va ular bizga yaqindan yordam berishdi. Bu shahar haqiqatan ham xavfsiz shahar va biz juda yaxshi dam olyapmiz. And we are enjoying very much. And I think so we'll do it. Men Janubiy Koreya davlatidan kelganman. Ichonqalada birinchi marotaba bo'lishim. Bu yer juda ham chiroyli. Odamlari mehmondo'st, ovqatlari mazali. Bundan tashqari turist polis xodimlari xushmuomala. Ular bizga katta yordam beryapti. Xavfsizlik uchun ularga katta rahmat aytaman. Bugungi kunda xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyatimizga tashrif buyurayotgan chet el va mahalliy turistlarning xavfsizligi ta'minlanib, ularning viloyatimizning boy tarixi, madaniyati, urf-odatlari bilan yaqindan tanishlarida ularga qulayliklar yaratishda yaqindan yordam berib kelinmoqda. Xavfsiz turizm ta'minlash xodimlari tomonidan nafaqat turistlarga turli yo'nalishlarda yordam berilib kelinmoqda. Undan tashqari huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikni barvaqt oldini olish bo'yicha manzilli chora-tadbirlar qilib kelinmoqda. Bundan tashqari viloyat ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Xiva shahar Ichonqal'a davlat muzey qo'riqxonasi hududida istiqomat qiluvchi aholi o'rtasida yoshi ulug' va nogironligi bo'lgan fuqarolar biometrik pasportlarini rasmiylashtirish uchun ko'chma qurilma orqali har bir fuqaroning yashash manziliga borilib, ularni pasport olishlari uchun zarur bo'lgan hujjatlarni rasmiylashtirilib, fotosuratga olish ishlarini olib borishdi. Yana bugun shu anamizni 1923 yılda doğulan Orazbayeva Paşa şunu xavfsizlik turizmini təminləş başqarması bilen pasport bölünməsi xadımları gəlib rəsmə çürüb əməli yardım bərtutla üyümüzə gəlib. Mazkur amali tadbir orqali soha vakillari tomonidan fuqarolarga bir qator qulayliklar yaratıldı. Xorazm viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi viloyat bolalar uyida 8 nafar qiz va 6 nafar o'g'il bolalar nafaqat tarbiyalanmoqda, balki sog'lomlashtirilmoqda. Ularni tarbiyalash va sog'lomlashtirish ishlariga shifokor, hamshira va tarbiyachilardan iborat 30 nafardan ortiq ishchi xodimlar jalb qilingan. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tashabbusi bilan mamlakatimizning barcha go'shalarida biz sen bilan birga bolajon shiori ostida tashkil etilayotgan tadbirlarning samaradorligi yurtdoshlarimiz tomonidan e'tirof etilmoqda. Bugun mazkur aksiya doirasida partiyaning Xorazm viloyati hamda Urgan shahar kengashlari raislari tomonidan Mehribonlik uyida xayriya tadbiri o'tkazildi. Tadbirda partiya faollari hamda deputatlari ishtirok etishdi. Mamlakatimizda sog'lom, har tomonlama uyg'un va barkamol rivojlangan, mustaqil fikrlaydigan, intellektual salohiyatli, vatan taqdiri va kelajagi uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga qodir farzandlar tarbiyalashga ko'maklashish maqsadidagi xayriyadan nafaqat bolakaylar, balki ularning tarbiyachi opalari ham xursand. Mana bugun bizning bolajonlarimizni quvonch cheksiz, chunki bizni bolajonlarimizni bugun o'yinchoqlar, qo'g'irchoqlar hamda har xil sovg'a salomlar bilan Adolat partiyasi tabriklab kelishdi. Bundan bizlar juda ham minnatdormiz. Adolat partiyasiga katta rahmat aytamiz bolajonlarimiz nomidan. Salkam yarim asr muqaddam tashkil qilingan Mehr oilasida bugungi kunda 14 nafar o'g'il qiz tarbiyalanmoqda. Kiyim, kechak va yumshoq o'yinchoqlar sovg'a qilinganidan xursand bo'lgan bolajonlar chiroyli she'rlar o'qishdi. Salom berish odatim. Ichi tum chusimda assalomu alaykum. Malades. Vohada saxovatli kishilar va partiya faollari tomonidan bu kabi xayriya tadbirlari tashkil etilishi davom etmoqda. Bu yil abituriyentlar uchun bir qancha qulayliklar yaratildi. Jumladan, respublikamizdagi 5 ta oliy ta'lim muassasasiga Davlat xizmatlari markazi orqali abituriyentlardan hujjatlar qabul qilinmoqda. Batafsil ma'lumotlar muxbirimiz lavhasida.
Oqqamish ovul fuqarolar yig'ini 3-chi bo'limida istiqomat qiluvchi Aynur Berdiyeva joriy yil 26-chi son maktabning 11-chi sinfini a'lo baholarga tugatdi. Endilikda u ta'lim olishni davom ettirish niyatida. O'zi o'qish istagini bildirgan oliy ta'lim muassasasiga hujjat topshirish noqulaylikka sabab bo'layotgan edi. Shahar markazidan 35 km uzoq bo'lgan bu hudud aholisi uchun tabiiy hol. To'rtko'l tuman davlat xizmatlari markazi xodimlari esa bu muammoni bartaraf etdi. Lavha qahramoni singari 14 nafar abituriyent shu kunning o'zida hujjatlarini topshirishdi. Davlat xizmatlari markazini 57-8 sonli prezident farmonidan sayyor tartibda olis hududlarga borib xizmat ko'rsatishingiz kerak. Ovoragarchiliklarni oldini olish, aholiga qulayliklar yaratish borasida ish olib boruvchi soha xodimlarining sa'y-harakatlari tizimli olib boriladi. Xabaringiz bor, 2019 yil 31 dekabr kuniga qadar O'zbekiston Respublikasining barcha fuqarolari biometrik pasport olishlari shart. Tumanda istiqomat qilayotgan chekka hududlardagi shu bilan birga imkoniyati cheklangan fuqarolari uchun tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan qator qulayliklar yaratilgan. Buning isbotini galdagi lavha orqali ko'rishingiz mumkin. Kumbaskan ovul fuqarolar yig'ini yangi ovul mahallasida yashovchi Shoira Ko'chqarovaning bugun quvonchi cheksiz. Sababi endilikda u fuqarolik pasportiga ega bo'ladi. Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi xodimlari lavha qahramonining yashash manziliga borib, shu joyning o'zida fotosuratga olish ishlarini amalga oshirishdi. 25 bahorni qarshilagan Shoira bunday amaliy yordam ko'rsatilganidan g'oyatda xursandligini yashirmadi. Men jo'ngalim pasportsiz edim. Mana bugun pasport stoldagilar kelib meni suratga oldi. Nogironligim sababiga keldilar. Ularga katta rahmat. Xudoyim, shu chekka hududda yashagan uchun, menga shunday e'tibor qaratgani uchun prezidentimizga, to'rtko'l tuman pasport stolga kattakon o'z rahmatimni aytib qolaman. Nogironligi bo'lgan shaxslar Koreyalar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar aynan ushbu sohani ham chetlab o'tmagan. Bularning barchasi O'zbekiston Respublikasida pasport tizimini yanada takomillashtirish borasida amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 5 ta muhim tashabbusi asosida Xonqa tumanidagi 20-son umumiy o'rta ta'lim maktabida tadbir kechasi bo'lib o'tdi. Joriy yilning o'tgan oyi davomida Urgan shahridagi barcha umumta'lim maktablarida 5 ta tashabbus bo'yicha tadbirlar o'tkazilgan edi. Endilikda ko'rgazmaviy tadbirlar tuman maktablarida ham tashkil qilinmoqda. Yurtim senga sher bitdim bu kun. Qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtim butun. Olam aro atagan tanho. Ular she'ri uchdi ko'p yiroq. Qanotida kumush diyori. Bir o'lka bor dunyoda biroq bitilmagan dostondir bari. Faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Xonqa tumani Sarapoyon qishlog'idagi 20-son ta'lim dargohida ham yo'nalishlar bo'yicha 12 ta to'garak faoliyat olib bormoqda. Bizning Xonqa tuman 20-son umumiy o'rta ta'lim maktabida 342 nafar o'quvchiga 34 nafar pedagog xodimlar ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Prezidentimizning yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish bo'yicha 5 ta tashabbusni amalga oshirish maqsadida maktabimizda to'garaklar faoliyat yuritib kelmoqda. Yoshlarning musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga qiziqishlarini oshirishga, iste'dodlarini yuzaga chiqarishga ko'maklashish, jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasidagi qobiliyatlarini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratish, aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkillashtirish, yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tizimli ishlarni tashkil etishga yo'naltirilgan tashabbus doirasidagi tadbirda o'quvchilar o'z qiziqishlari, kelajakda qaysi kasb egasi bo'lish orzusidagi xohishlariga qarab to'garaklarga jalb qilingan. 34 nafar pedagog faoliyat olib borayotgan maktabning deyarli 30%dan ortiq o'quvchisi yozgi ta'til davomida ham har kuni sevimli maskanlarda qiziqarli mashg'ulotlar bilan band.
Muhtaram Prezidentimizning 5 tomxum tashabbusini amalga oshirish yuzasidan Urganch shahar xalq ta'limi bo'limi tomonidan umumta'lim maktablarida o'tkaziladigan tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Rejaga muvofiq kuni kecha Urganch shahridagi 31 son umumiy o'rta ta'lim maktabida ko'rgazmaviy tadbirlar tashkil qilindi. O'quvchilarimiz o'zlari qiziqqan yo'nalishlar bo'yicha to'garaklarga muntazam qatnashyapti. Bunda maktabimizning fidokorona o'qituvchilari o'quvchilarga o'z bilim va ko'nikmalarini berib kelishmoqda. Barcha jarayonlar bo'yicha maktabimizda to'garaklar faoliyat olib boryapti. Bundan keyin ham shu yozgi ta'til kunlarini mazmunli, mohiyatli o'tkazish uchun barcha to'garaklarimiz faoliyat olib boradi. Nilufar Babajan va rahbarligidagi dargohda ta'lim olayotgan 530 nafar o'quvchilar yozgi ta'til kunlari ham har kuni faoliyat yuritayotgan 5 ta tashabbus bo'yicha tashkil qilingan to'garaklarga jalb qilingan. Ularning deyarli barchasi bugungi tadbirda faol ishtirok etishdi. Yoshlarning musiqa, rassomchilik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga, iste'dodlarini yuzaga chiqarishga ko'maklashish, jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasidagi qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratish, aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkillashtirish, yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tegishli ishlar tashkil etishga yo'naltirilgan tashabbus doirasidagi tadbirda o'quvchilar tomonidan tayyorlangan qo'l mehnati namunalari va bir-biridan shirin bo'lgan pazandachilik ishlari kuzatuvchilar e'tiborini tortdi. Xulosa o'rnida shuni aytish joiz, bu kabi tadbirlarning bo'lib o'tishi o'quvchilarning bo'sh vaqtlaridan mazmunli foydalanishlari hamda yillar davomida olgan bilimlarini mustahkamlashida muhim o'rin tutadi. Xabaringiz bor, o'tgan oy davomida akademik litsey va kasb-hunar kollejlarining bitiruvchi o'quvchilari o'rtasida korrupsiya adolat kushandasi mavzusida insholar tanlovi o'tkazilgan edi. Ushbu ko'rik tanlovining 4-yo'l tuman bosqichida yaxshi natijani qo'lga kiritgan 4-yo'l tibbiyot kolleji o'quvchisi yaqinda Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida ishtirok etib qaytdi. Bu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Xabaringiz bor, yaqinda butun respublikaning o'rta maxsus kasb-hunar kollejlari hamda akademik litseyning 3-chi bosqich talabalari o'rtasida insholar tanlovi o'tkazilgan edi. Korrupsiyaga qarshi kurashish maqsadida o'tkazilgan korrupsiya adolat kushandasi mavzusi asosidagi tanlovning Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida o'z fikrini to'laligicha bayon eta olgan o'quvchi 4-yil tibbiyot kollejining 3-chi bosqich talabasi G'ofurjon Hamidov oliy o'rin sohibi bo'ldi. Uning mehnatini munosib ravishda baholash maqsadida butun bir tibbiyot kolleji jamoasi hamda mutasaddilar yutuq bilan kutladi. Otasining quvonchiga sabab bo'lgan o'g'il bilan barcha faxrlandi. Prezident qarorining bu borlanuvini ta'minlab hammamizning vazifamiz bo'ldi. Bu korrupsiyaning oldini olishimiz kerak. Hozir meniki bu tadbir 7-28-da deb o'tkazildi, lekin men o'quvchilarimiz premyer qilib ko'rsatyapmiz. Darslarda ham faol bo'lgan, bo'sh vaqtlarida kutubxonani makon qilgan bu talaba yaxshilarning yaxshisi bo'ldi. Endilikda 4 kunlik ijodkor nafaqat tumanning, balki butun bir Qoraqalpog'iston Respublikasi sharafini himoya qiladi. Urganch shahridagi 22 son ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim muassasasida jismoniy tarbiya o'qituvchisi Mardona Matrasulova hamda Zaynab Sotimova, Nazokat Rozimova kabi tarbiyachilar boshchiligida 6 iyul Olimpiada kuni munosabati bilan Kichkintoy Shirintoy yoz o'tmoqda soz mavzularida bayram ertaligi bo'lib o'tdi. Ertamiz egalarini sog'lom va barkamol avlod qilib tarbiyalash maqsadida tashkil qilingan ushbu tadbirda bolajonlar ipni kim tez o'raydi, kim chaqqon estafetasi, sharlarni qaysi jamoa birinchi bo'lib yorish, arqon tortish, basseyndagi to'plarni savatchaga qaysi jamoa ko'p yig'ish shartlari orqali o'zlarining bor kuch va g'ayratlarini namoyon qildilar. Musobaqa so'ngida Olimpiya o'yinlari ramzi bo'lmish 5 xalqa ramzini tarbiyachilar boshchiligida bolalar bilan birgalikda yasashdi. Joriy yilning iyun oyida Turkiyaning Antalya shahrida bo'lib o'tgan mental arifmetikasi bo'yicha xalqaro olimpiadada xorazmlik o'quvchilar ilk marotaba qatnashib, faxrli o'rinlarni egallab qaytishdi.
Bugungi kunda barcha sohalarda bo'lganidek ta'lim sohasida ham xususiylashtirish, sohaga innovatsion texnologiyalarni joriy qilishga katta e'tibor qaratilib, imkoniyatlar yaratilmoqda. Xorazm viloyati Urgan shahri markazida 2018-yil Nihol innovatsion markazi o'z ish faoliyatini boshladi. Markaz ochilganidan beri qisqa muddat o'tgan bo'lishiga qaramay, dargoh o'quvchilari respublika olimpiadalarida faxrli birinchi o'rinni egallab kelishgan bo'lsa, yaqinda Turkiyaning Antalya shahrida mental arifmetikasi bo'yicha o'tkazilgan xalqaro olimpiadada ham faxrli o'rinlarni egallab, yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarib qaytishdi. Biz Antaliyaga borib, jahon chempioni bo'lib keldik. Bundan juda ham xursandmiz. Ota-ona duosi ila ustozlar ishonchini oqlagan o'g'il-qizlar yutug'idan yaqinlari mamnun. Jahon arenasiga chiqib, mana shu mental arifmetika bo'yicha mana farzandlarimiz eng yuqori mukofotlarni olib kelmoqdalar. Mana chempion bo'lib keldilar. Biz ota-onalar bundan juda shodmiz. Hurmatli ustozlarga, maktab direktori Umidaxona, Maqsudbeka, barcha o'qituvchilar, barcha jamoani a'zolarini hammasini chin dildan ming bora rahmatlar aytamiz. Urganch xalqaro aeroportidan kutib olingan ertamiz egalari uchun Nihol maktabi binosi oldida maxsus bayram dasturi uyushtirildi. Tadbir davomida yuqori natijalarni qayd etgan har bir bo'lajak matematiklar maktab ma'muriyati tomonidan maxsus sertifikat va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Mana Nihol innovatsion maktabimiz faoliyat boshlaganiga mana shu iyun oyida 1 yil bo'ldi. Shunga qaramasdan biz bir qancha yutuqlarni qo'lga kiritdik. Bugun esa mana 22-23 iyun kunlarida Antaliyada o'tkazilgan Valmas olimpiadasida biz 12 nafar o'quvchi bilan ketgan bo'lsak, bir nafar o'quvchimiz ham xafa bo'lib qaytgani yo'q. Ulardan 7 tasi oliy o'rinni egallashdi, chempion bo'lib qaytishdi. Bittasi 1-chi o'rinni egallashdi, 3 tasi 2-chi o'rin va bittasi 3-chi o'rinni egallashdi. Buning uchun men Nihol innovatsion maktabida faoliyat ko'rsatayotgan har bir o'qituvchimga katta rahmatlar aytaman. Ayniqsa mental arifmetika o'qitayotgan Mushtari Inoyatova Mushtari va Nilufar Sayfiddinovalarga. 2016-2017 o'quv yillarida akademik litsey va kasb-hunar kollejlariga o'qishga kirgan o'g'il-qizlar joriy yil navbatdagi ta'lim bosqichini yakunlashdi. Kollejni bitirganlik haqidagi diplomlar ularga tantanali ravishda topshirilmoqda. Ayni kunlarda respublikamizning barcha hududlarida o'rta maxsus kasb-hunar kollejlari hamda akademik litsey talabalari o'quv yilini muvaffaqiyatli tugatib, katta hayotga qadam qo'yishmoqda. Ularning bilim darajasiga asosan o'rta maxsus kasb-hunar kolleji diplomi ham topshirilmoqda. To'rtko'l tibbiyot kollejining diplom topshirish marosimi o'tkazildi. Tantanali tarzda tashkil etilgan tadbirda tuman hokimligi vakillari, O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuman kengashi raisi, bitiruvchilarning ota-onalari hamda kollej ma'muriyati ishtirok etdi. Dastavval 3 yil ta'lim jarayonida ham amaliy ham nazariy darslarda faol bo'lgan, o'z bilimini, iste'dodini namoyon qila olgan o'quvchilarga faxriy yorliqlar topshirildi. Ular safida yaqindagina o'tkazilgan Respublika inshoolar tanlovining faol ishtirokchisi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining 2 darajali diplom egasi G'ofurjon Hamidov ham taqdirlandi. To'rtko'l tibbiyot kolleji farmatsiya guruhi bitiruvchisi Hamid Qofurjon O'zbekiston Respublikasida o'tkazilgan korrupsiya adolat tushandasi mavzusidagi inshoolar tanlovida faxrli 2 o'rinni egallagani uchun tibbiyot kolleji faxriy yorliqi bilan mukofotlanadi. Туркуйский медицинский колледж. И сегодня у нас мероприятие. Я хотела поздравить всех наших однокурсников с получением диплома и с окончанием нашего медицинского колледжа. Я хотела им желать счастья, здоровья, успехов и удачи в будущем. И, конечно же, мы все поступили в институт, в высшее учебное заведение. И хотела поблагодарить наших учителей. Они нам дали знания, они нам дали воспитание. И я всех хочу поблагодарить и сказать вам большое спасибо, наши учителя. Ko'z yoshlari bilan ushbu hujjatni qabul etayotgan yoshlarning ota-onalari ham barchaga, xususan kollej ma'muriyatiga o'z minnatdorchiliklarini bildirdi. Men o'qidim, o'g'lim bor, ko'p sog'lomligini aytdi. Aqli Turkmenistondan kelib o'qan o'g'il qizlarning hammasi ana qadimlardan. Sizga ulug'ulu sog'lomligini aytgan. Shuni ham bu turib o'tirgan chag'ilimdan kelibdi.
ilgini kerakli bir xizmatni duryon alqishadigan bo'lsin. Marosim poyoniga yetgach, barchaning diqqat e'tibori sahnaga qaratildi. Bitiruvchilar kollej davridagi eng so'nggi chiqishlari bilan barchaga ko'tarinkilik baxshida etdi. Kuni kecha To'rtko'l tumanidagi Barkamol avlod bolalar markazida Butunjahon giyohvandlikka qarshi kurash kuni munosabati bilan soha mutaxassislari tomonidan uchrashuv tashkil qilindi. Biz yoshlar giyohvandlikka qarshimiz shiori ostida ko'pgina tadbirlar o'tkazildi. O'g'il-qizlarning yozgi ta'til davrida bunday yomon illatlarga qarshi immunitetini shakllantirish vazifasi yuklatilgan soha xodimlarining navbatdagi manzili Barkamol avlod bolalar markazi bo'ldi. Butunjahon giyohvandlikka qarshi kurashish munosabati bilan sport maktabimizda turli to'garaklar olib bormoqdamiz. Bundan maqsadimiz bolalarni vaqtini maroqli va mazmunli o'tkazish, bo'sh vaqtlarini qoldirmaslikka harakat qilyapmiz. Meni o'zim ham voleybol turi bo'yicha murabbiyman va ularni har kuni bo'sh vaqtini maroqli o'tkazishga harakat qilaman. Vatan madhini kuylash bilan boshlangan tadbir davomida rasmlar tanlovi ham o'tkazildi. Tadbir o'tkazilayotgan hudud aynan giyohvand moddalarning zararli ko'rinishi aks etgan fotosuratlar, bannerlar bilan to'lgan. Buni ko'rgan har bir yosh ana shu muhitdan himoyalanishga ahd qilsa ajab emas. Aslida maqsadimiz ham shu: yoshlarni sog'lom turmush tarzi tarafdori qilish. Har chorshanba yong'in profilaktikasi kuni munosabati bilan soha mutaxassislari tumandagi aholiga hujum joylar, mahalla fuqarolar yig'inlari, ovullarda, bolalar dam olish oromgohlarida va o'quv muassasalarida profilaktik tadbirlar o'tkazishmoqda. Galdagi lavhamiz ham ana shunday seminarlarning biridan tayyorlangan. Bolajonlarning yozgi ta'til davrini mazmunli o'tkazish uchun avvalambor xavfsizlik texnikasi qoidalariga rioya qilish zarur. Faqat qish oyida emas, har kuni, har haftaning chorshanba kuni yong'in xavfsizligi kuni deb belgilandi. Bizlar har haftada reja bo'yicha mahalla-mahalla yurib, shu maktablarda, bog'cha, maktablar hamma yerda yig'ilishlar o'tkazamiz. Maqsad shu yong'inlarni oldini olish. Ko'ngilsiz hodisalar, xususan yong'inni keltirib chiqaruvchi harakatlarning oldini olish, yoshlar ongiga chuqur singdirish maqsadida soha mutaxassislari tumandagi Barkamol avlod bolalar markazi tarbiyalanuvchilari uchun ko'rgazmali dars tashkil etishdi. Barcha joylarda bo'lgani kabi 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan To'rtko'l tumani o'yingohida ham san'atkorlar ishtirokida gala konsert bo'lib o'tdi. Bugun To'rtko'l tumani markaziy o'yingohida 30-iyun yoshlar kuniga bag'ishlab yoshlar kelajak bunyodkori shiorida festival tashkil etildi. Mazkur festivalda asosan davlatimiz rahbarining muhim 5 ta tashabbusiga e'tibor qaratilgan. Bir tomonda uchilik ko'rinishlari, bir tomonda kompyuter texnologiyasi, yana bir tomonda rassomchilik, yana bir tomonda musiqa, san'at sohalariga juda ham katta e'tibor qaratilgan. Bugungi tadbir shoularga boy bo'lishi kutilmoqda va ulardan biri To'rtko'l televideniyasi TTV telekanalining havo shari uchirilishidir. Mazkur jarayonlarni birgalikda biz bilan tomosha qiling. 30-iyun sanasi ushbu kun yoshlar hayotida tub burilish yasadi. Buni bo'lib o'tgan gala konsert davomida ham bilish mumkin. Tuman hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy masalalar va ma'naviy ma'rifiy ishlari bo'yicha o'rinbosari Xayrulla Matnazarov kirish so'zi bilan ochib berdi va yoshlar bilan bog'liq bo'lgan yil sarhisobi haqida batafsil to'xtadi. 2019 yilda manzilli ro'yxatga kiritilgan 54 ta loyihalarga 14 milliard 535 million so'm imtiyozli kredit ajratilishi va shu loyihalar doirasida 421 ta yoshlar ish bilan ta'minlanishi ko'zda tutilgan. Keyinchalik tumandagi davlat idoralari hamda tashkilotlarning eng yosh xodimlariga tashakkurnomalar bilan birgalikda esdalik sovg'alari topshirildi. Ko'tarinkilikda boshlangan konsert ana shu ruhda davom etdi. Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artistlar hamda tumanning iste'dodli xonandalari o'zlarining kuy qo'shiqlarini xonish aylashdi. Yoshlar kuni munosabati bilan tuman hokimligi vakillari hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqi To'rtko'l tuman kengashi faollari tumandagi jismoniy imkoniyati cheklangan bolalar holidan xabar olishdi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning holidan xabar olish, ularni qo'llab-quvvatlash har doim xayrli ishlarning boshi bo'lib kelgan. Yoshlar kuni doirasida esa ana shunday oila farzandlariga bayram sovg'alari topshirildi. Sherzod Mambiy Sharipov, Zayg'o Zayniddinova, Jamoliddin Zayniddinov, Laylo Omonova singari ko'plab o'g'il-qizlarga o'quv qurollari hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqining maxsus kiyimlari ulashildi.
Bulardan tashqari yoshlar kuni munosabati bilan uzoq masofaga yurish musobaqalari ham o'tkazildi. Aynan shu kuni ob-havo ham marafonga xos tarzda bo'ldi. Uzoq masofaga yurish bahslarida ta'til bo'lishiga qaramasdan deyarli barcha maktabning sportsevar o'quvchilari ishtirok etdi. Yakuniy natijalarga ko'ra o'g'il bolalar o'rtasidagi bahsda 1-son umumiy o'rta ta'lim maktab o'quvchisi, qizlar o'rtasida esa 41-son maktabning epchil qizi peshqadamlikni qo'ldan boy bermay, g'oliblikni qo'lga kiritdi. Musobaqa davomida faol ishtirok etgan atletlarga tashkilotlarning diplom hamda esdalik sovg'alari topshirildi. 2009-2010 yillarda tug'ilgan kichik o'smirlar o'rtasida Xorazm viloyati Urganch shahar yosh chempionlar boks klubi sovrini uchun musobaqa o'tkazilgan edi. Murosasiz kechgan 3 kunlik bahsda 16 nafar ishtirokchi final bosqichida ishtirok etdi. Yosh o'smirlar o'rtasida sportning boks turini yanada ommalashtirish maqsadida o'tkazilgan chempionatda qator hamkor tashkilotlar tomonidan final bosqichi ishtirokchilariga diplom hamda esdalik uchun sovg'alar topshirildi. Bu hafta bizda shular edi. Haftanoma o'z ishini davom ettiradi. Ijodiy va texnik jamoamiz nomidan e'tiboringiz uchun tashakkur aytamiz. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.